Alisher Qodirov bittalar chiqasizlar, O'zbekiston xalqi ko'p go'sht yevoryapti deysizlar. Yana bittalar chiqasizlar. 5600 so'm pul topgan inson kuniga boy oila hisoblanadi deysizlar. Bir mahal siz chiquvdingiz, sigirlarga pasport berilsin deb qonunga kiritmoqchi bo'lgansiz. Shunda pasport olgan sigir bo'yda bo'lib qolib, ikkita to'p qolsa, tug'sa, dekret puli bilan suyunchi pul ham berasizlarmi? Insonda bir vergul bo'ladi, nuqta bo'ladi, sal nafas olibroq O'zbekiston xalqi hazm qilib olsin. Keyin birdaniga chiqdingiz, bong urib, gazdan foydalanmanglar, nima emish, kasalar oqarmaydi. Voy onasi demsin kasamizni. Qora ko'tan bo'lib ketmaydimi? Eshakni oqini yoqing. Sizlar nima chagimga suv quyib tezak yoqib choy ichyapsizlarmi? Endi aytibsiz, migrantlardan topgan pulidan necha ham foizini olishimiz kerak, soliqlarni ko'paytirish kerak, boy qilish uchun bu davlatni deb.